boshqa davlatga borib kelasizmi, 3 oy turib kelasizmi, umuman patent ola olmaysiz. Hozirgi paytda juda ham ko'p musofirlarimiz patent ola olmayapti, patentlarni kuydirib qo'yishyapti va yana patent olgani borganda patentga zapret bor, 1 yil patent ola olmaysan deb saxirvadan qaytarib yuborishyapti. Shu nima sababli bo'layotganini hozir siz bilan ko'rib chiqamiz. Oldin qonunlar boshqacha edi. Oldin mabodo patentingizni kuydirib qo'ysangiz, kirdi chiqib kelib yoki bo'lmasa uyga borib kelib yana bemalol yangi patent qilish imkoniga ega edingiz. Lekin hozir o'zgargan qonunlarga ko'ra siz patentingizni mabodo kuydirib qo'ydingizmi, har xil sabablarga ko'ra uydanligini vaqtida bermadingiz yoki bo'lmasa pulini vaqtida to'lamadingiz, patentingiz kuyib qoldi. Aytaylik, shu 2026-yil fevralda patent kuydirib qo'ydingiz va siz kirdi chiqib kelasizmi, boshqa davlatga borib kelasizmi, 3 oy turib kelasizmi, umuman patent ola olmaysiz. Va bu degani siz 2027-yil fevraligacha umuman patent ola olmaysiz degani. Shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun men musofirlarimizdan so'rab qolgan bo'lardim. 1 yilga patent qildilaringmi? 1 yil oxirigacha ishlab turib, keyin uyga ketdinglar. Yoki bo'lmasam 1 yillik patent to'lab qo'yib, keyin ketdinglar. Patentlaring kuyib qolmasin va уведомлениeni ham Go'sus Studio orqali 2 oy ichida vaqtida beringlar, patent kuyib qolmasligi uchun. Patent kuydirmasdan 1 yil to'liq ishladingizmi, bemalol uyga borib kelasiz. Qaysi muddatga farqi yo'q, xohlasiz 1 haftaga, xohlasiz 1 oyga, xohlasiz 3 oyga, keyin yana kelib yangi patent qilib ishlayverasiz bemalol. Agar mabodo patentingizni kuydirib ketsangiz, masalan 6 oy ishlab qo'yib turib uyga ketib borib, qolganini to'lamay ketsangiz, patentingiz avtomatik tarzda kuyadi va kuydirgan kuningizdan boshlab 1 yil patent qilolmay qolasiz. Agar shu kontentimiz sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa, musofirda yurgan hamma jigarlarga jo'natib qo'yamiz.